qadim va navqiron Samarqandning chekkasida muqaddas bir qadamjo bor. Bu qadamjo 3 ta dinning vakillarini o'ziga uzoq asrlardan beri rom etib keladi. Ushbu muborak maskan Doniyor payg'ambarning maqbarasidir. Musulmon, yahudiy va masihiy din vakillari shunday qilib Doniyor Xudoga sadoqat bilan xizmat qilgan payg'ambar degan nom bilan tanildi. Uni o'z vatanidan surgun qilishgandi. U shohning tushlarini ta'bir qilardi. Xudoga bo'lgan sadoqati tufayli butparastlar uni sherlar uyasiga tashladilar. Ammo unga aslo shikast yetmadi. Xudo Doniyor payg'ambarga farishta Jabroil orqali ko'p bashoratlarni ayon qilgan. Ushbu bashoratlar yer yuzida shohliklar va imperiyalarning paydo bo'lishi, qulashi hamda Xudo tanlagan buyuk hukmdorning kelishi haqida xabar beradi. Ushbu hukmdor qisqa muddatga kelib, so'ng o'ldiriladi. Ammo oxir zamonda yana qaytib keladi va yer yuzida Xudoning shohligini o'rnatadi. Doniyor payg'ambarga kelgan vahiy bo'yicha bu shohga hukmronlik, ulug'vorlik va shohlik berildi. Barcha xalqlar, elatlar va urug'lar unga bo'ysunishdi. Uning hukmronligi bitmas, tuganmas, abadiy hukmronlikdir. Uning shohligi hech qachon buzilmaydi.